Assalamu alaikum, kanalımda hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de детский кроссовка пинетканы токуш көрсөтүп беремин. Кыйынга окшоп көрүнөдү, лекин жүдө эле осон. Агар видеону өткөзмөстөн ва диккет менен көрсөйлө, бирма-бир маникидей окшоп чыгат. Эң кичкене детайларын өткөзүп барсыйлы, мисалы видеону өткөзүп-өткөзүп көрсөйлө. Otkız varsa ile çünkü kalışıyla mümkün. Şunun için otkız varmazsan dikkat bilen karab tokuşilerini tavsiye kılama. Bu krasovka pinyatkamıza 6-9 aylık geçen bugün çakılalı için. Hala yürmezden durup ayak kim kopçilik kigiz miydi ve soğuk günlerde ısıkına ayağını tutadigen krasovka pinyatkabı. Cüdeyem ham chiroyli ko'rinadi, ham issiqqina tutadi oyog'ini. Xo'sh, santimetrlar bilan ko'rsatib beraman. Tovoni mana 12 santimetr. Krossovka pinetkamiz uchun 3 xil rangli ip kerak bo'ladi. Qizil, seri va oq ip ishlatdim. 3 xil rangli iplarni ishlatdim mana. Kruchok nomerim 2,5. Kruchok nomeriga ham diqqat qilinglar. Agar masalan 3 ta to'qisanglar, ayni sonda, ayni betlar bilan to'qisanglar, 3 ta to'qisanglar sal kattaroq bo'ladi. Agar 2 ta to'qisanglar, sal kichikroq bo'ladi. Shunga diqqat qilinglar. Mana 2,5 da to'qiyapman. Shunga qarab o'zingizlar to'g'rilaysizlar. Kimdir qattiq to'qiydi, kimdir bo'sh to'qiydi. Shuni ham hisobga olib, ipilarni qalinligini hisobga olib kruchoklarni ham to'g'rilaysizlar, katta kichikligini. Mana shunaqa krossovka pinetkani bugun birga to'qiymiz. Bismillahir rohmanir rohim deb birinchi qizil ip bilan mana bu tovon qismini to'qib olamiz. 22 ta betla bilan boshlaymiz. Mana zanjir qo'yamiz. Yigirma ikkita bet olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22, 23-imiz betlam kruchokimizda da turibdi mana. Endi shu 22 ta betlamizni yarmigacha nakitsiz, ya'ni yarim stolbiklar bilan boramiz. Mana bu kruchokimda turgan zanjirim. Undan keyingisiga kirmayman. Tegidagiga kirib bo'lmaydi o'zi, undan chiqmadi chunki mana petlamiz. Undan keyingisi emas, keyingisiga kiramiz, ipimizni olib chiqamiz. Va keyingisiga ipimizni keyingi ipimizni mana turgan ipimizni kruchokimizga ilib, no ichidan olib chiqib olamiz. Keyingisiga kiramiz, ipimizni olib chiqamiz. İpimizi alıp ikkalasini ichidan olib chiqamiz. Yarım stolbikla qilib chiqamiz. Yarmigacha mana sanamadim. Hozir yarmiga borgan o'zimdan solishtirib ko'ramiz. Yana xuddi shunaqa kiramiz, chiqamiz, ipimizni olib ikkita petlarni ichidan olib chiqib olamiz. Kiramiz, chiqamiz, ikkita petlarni ichidan olib chiqib olamiz ipimizni. Zanjirlarimiz yarmigacha shunaqa qilib boramiz. Sanamasanglar ham bo'ladi, xohlasanglar sanaylar. Xohlasanglar yarmigacha borib olinglar ko'z qarori, ya'ni na glas. Bu mana bu yerdamiz hozir. Yarim stolbiklardan yarmigacha bu bo'ladi. Bu mana tovon qismimiz esa bu tarafning kichikroq bo'lishini
kichikroq bo'lishiga yordamchi bo'ladi shu nimamizda. Keyin bundan keyin faqat ikkita stolbikla to'qiymiz. Hozir mana shu yarmigacha xohlasanglar mana sanab ko'rsataman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta qilgan ekanman. Rossa yarmi ekan mana. Hozir bu yerdan ham sanimiz nechta bo'libdi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 va 11 yarmigacha bordik. Zanjirimizni 2 ga qatlaymiz. Mana qaranglar. Yarmigacha bordim. Endi qolgan yarmi bo'sh qoldi. Bu yarmi to'ldi. Yarim stolbiklar bilan bu yarmi qoldi. Endi shu yarmini ikkili stolbiklar bilan to'ldirib chiqamiz zanjirimizni. Nakit qildik. Kirdik. Chiqdik. Avval mana bu ikkita petlarni ichidan olib chiqamiz ipimizni. Ikkili stolbikda. Keyin mana bu ikkalasini ichidan olib chiqamiz. Bitta ikkili stuncha bo'ldi. Keyingilarini ham shunaqa qilamiz. Nakit qildik. Zanjiri tagiga. Zanjir ichiga kirdik. İpimizi olib, mana bu boshda turgan ikkita petlarni ichidan oldin chiqamiz. Keyin orqada turgan ikkita petlarni ichidan chiqamiz. Nakit yana xuddi shunaqa ikkili stuncha. Qatorimizni oxirigacha ikkili stunchalar bilan davom etamiz. Qatorimiz oxiridagi zanjirga 7 ta ikkili stuncha qilamiz. Aynı zanjir ichiga. Hozir bu yerda har bittasiga bittadan qilamiz. Oxiridagisiga mana bu boshdagisiga 7 ta qilamiz. Mana bitta zanjirimiz qoldi. Endi shuni ichiga 7 ta ikkili stuncha qilamiz. Bu mana bu. Mana qaranglar, mana bitta 7 ta turibdi. Mana 1 2 3 4 5 6 7 7 ta ikkili stuncha bitta joyda turibdi bu. Mana bu burun qismimiz bunda aylanishiga yordamchi bo'ladi bizga. Mana shu 7 ta ikkili stunchani mana bu zanjir ichiga kiramiz va o'sha yerga qilamiz. Mana bitta ikkili stuncha mana bu ikkinchisi bu uchinchisi xuddi shu joyga kiramiz 4 xuddi shu joyga kiramiz 5 sekin aylanmadi qaranglar o'zingizlar ko'rib turibsizlar 6 va 7 mana 7 ta ikkili stunchamiz bitta joyiga qildik bir sanab olamiz 1 2 3 4 5 6 7 7 ta ikkili stunchamizni qildik va bunda sekin aylanib bu tarafga o'tdik. Mana bu tarafga. Hozir bu yerdan to'qib keldik. Aylanib bu tarafga o'tdik. Endi nakit qilib turib, mana bu pastdagi ikkili stunchaning tepasida turgan zanjirga kiramiz va bitta ikkili stuncha qilamiz. Yana xuddi mana bu ikkili stunchaning tepasiga kiramiz. O'zi joylari ko'rinib turibdi, qayerga kirish kerakligi. Zanjir nakit qilamiz. Mana bu ikkili stunchaning tepasidagi zanjirga kiramiz. Va davom ettiramiz. Ikkili stunchalarimiz tugagungacha tepalariga ikkili stuncha qilib chiqamiz. Mana qaranglar, mana bu yerda tugayapti. Keyin yana yarim stolbiklar qilganmiz. Keyin yana yarim stolbiklar qilamiz.
Har bitta ikkili ustunchani tepasiga ikkili ustunchalar qilib chiqamiz. Avvalgi krossovka pinyatka videomda eslasanglar, agar to'g'riganlar bo'lsa, oq sariq pinyatkammi? Unda ham xuddi shunaqa tovon to'qiganmiz. Hamma pinyatkalarning tovoni bir xil to'qiladi. Tepasi o'zi modelini o'zingizlar to'g'rilab qo'yib olasizlar. Hammasi bir xil boshlanadi tovoni, lekin. Mana ikkili ustunchalar bilan kelib oldim va ikkili ustunchalarim tugadi. Bu yog'iga endi yarim stolbiklar bilan davom ettiraman. Har birtasining tepasiga yarim stolbiklar qilib chiqaman. Hava issiq bo'lgani uchun oynani ochib qo'yib, derazani video olaman. Ovozlar keladi, har xil ovozlar, chunki juda ham issiq, ochmasam bo'lmaydi. Qatorimiz oxirigacha boramiz. Yarım stolbiklar bilan boramiz. Mana mana bu oxirgi joyimizga kelganimizda bu yoqqa 3 ta qilamiz. Aylanish uchunda. Bu yoqda 7 ta qilgandik-ku bitta teshikka. Bu yoqda esa 3 ta qilamiz. Qaranglar, oxirgi bitta mana bu zanjir qoldi. Shunga 3 ta yarim stolbik qilamiz. 1 2 va 3 da yarım stolbik qildik. Endi mana bu yoqdagi birinchi turgan zanjirimiz bor. Qaranglar mana. Mana shu zanjirga kiramiz. Tegidan kiramiz. İpimizi olib shu ipimizni petlamizni mana bu oxirgi orqadagi petlanchadan chiqarib olamiz. Mana qatorimizni shunaq qilib yopdik. Birinchi qatorimizni tugatdik. Qaraylim da boshladi. Mana birinchi qatorimizni tugatib oldik. Tovon qismimiz 3 qatordan iborat. Hozir ikkinchi qatorni boshlaymiz. Aylanib, keyin 3-chi qatorni to'qiymiz, keyin tepaga chiqishni boshlaymiz. Hozir nima qilamiz? Qaraylim. 2 ta zanjir qilamiz shu yerda. 1 2 Nakit qilib turib, endi bu yog'iga faqatgina ikkili ustunchalar bilan davom ettiramiz. Mana ko'rib turibsizlar o'zi. Ikkinchi qatorda faqatgina ikkili ustunchalar. Ikkinchi qatorda ham, uchinchi qatorda ham. Nakit qilib, xuddi shu zanjir chiqargan joyimiz tagiga kirib, ikkili ustuncha qilamiz bitta. Davomida har bitta zanjiri tagiga kirib, ikkili ustunchalar bilan davom ettiramiz. Toki mana bu yoqda 7 ta petlamiz bor edi-yu. Mana shu joygacha ham kelgunimizcha hozir har bitta zanjir tagiga kirib, mana bu mana bu zanjirlarga kirib, teglariga mana mana kirib, ikkili ustunchalar qilib chiqaylik. Shu joygacha mana bu 7 ta petlamizgacha ham kelib olamiz. Keyin u yoqda orttirmamiz bor. Mana har bitta petlarning ustiga 2-2 to'qiganman. Hozir shu joygacha ikkili ustunchalar bilan kelib olamiz. Mana bu 7 ta petla boshlagan joygacha. İkkili ustunchalar bilan davom ettiramiz. Mana har bitta ikkili ustunchaning tepasiga ikkili ustunchalar bilan to'qib keldim. Mana bu 7 ta petlamiz bor edi. Mana shu 7 ta petlarni har bittasining tepasiga 2 tadan ikkili ustunchalar to'qib chiqamiz. Har bittasining ustiga mana bu yerdan boshlagan 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi petlalarimiz bor. Shularni ustiga 2 tadan qilganimizda 14 ta petlamiz bo'ladi. Va orttirma qilgan bo'lamiz. Kengayadi shunda mana bu burun qismi.
Nakit qildim, kirdim, bitta kili ustuncha to'qidim. Nakit qilib, xuddi shu joyiga kirib, yana bitta kili ustuncha qilaman. Mana ikkita kili ustunchani bir joyga qildim. Keyingi ikkili ustunchani tepasiga ham xuddi shunaqa qilib, ikkita ikkili ustuncha qilaman. Mana keyingisiga ham xuddi shunaqa va albatta sanab-sanab qilinglar. Masalan, bittasiga ikkita, bittasiga bitta qilsanglar ham keyin mana bu burun qismi sal qiyshayib qoladi. Ba'zida bo'ladi shunaqa, ikkalasi ham bir taraf bo'lib qolganga o'xshab qoladi. Masalan, ikkalasi ham chap oyoqqa o'xshab qoladi yoki ikkalasi ham o'ng oyoqqa o'xshab qoladi. Shuning uchun bir xil qilishga harakat qilinglar. Mana shu joylarda sanaylar. Mana hozir 3 marta qipmiz. Mana bu 4-inchisi. Aynı teshikka 2-da 2 ustuncha qilamiz. Keyingisiga ham xuddi shunaqa. 1 2 Keyingisiga ham 1 2 Mana bittagina qopdi qaranglar. 7 ta petlamizni bitta mana shunisi qopdi. Shunga ham 2 ta qilsak, shu bilan o'rtirma joyimiz tugaydi. 1 2 Har bittasi 2 tadanmi va har bittasiga kirganmisizlar qarab tekshirib olinglar qaranglar va 7 tadan ko'payib ketmasin bu orttirmalar. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ta betlarning tepasida 2 tadan. To'pa to'g'ri chiqdi bizaniki mana. Va boshlagan joy 2 tali ustunchani bitta teshikka qilgan joyingiz ham shu 7 tani birinchisidan boshlansin. Masalan, sal pastroqdan yoki tepadan boshlasa ham qiyshayib ketadi. Shunga ham diqqat qilinglar. 7 tani tepasiga 2 tadan qilib chiqdik. 14 ta petlamiz bor bu yerda. Davomida har bitta petlamizni ustiga bitta-bittadan ikkili ustuncha qilib qatorimizni mana bu oxirgacha kelib olamiz. Mana bu yerda 3 ta petla qolgungacha qaranglar. 1 2 3 ta qoladi. Shu 3 taga ham 2 tali qilamiz. Hozir shu joyigacha 3 ta zanjir qolgunigacha ikkili ustunchalar bilan kelib olaman. Har bittasini tepasiga bittadan ikkili ustuncha qilib qatori oxirida yana orttirmamiz bor. Yana ushani birga qilamiz. Hozir har bittasini tepasiga bittadan ikkili ustuncha qilib davom ettiramiz. Mana qatorimni oxirigacha ikkili stolbiklar bilan keldim va qatorimni oxirida qaranglar mana 1 2 3 ta zanjir qoldi. Shu 3 ta zanjirga 2 tadan ikkili stolbik qilaman har bittasiga. 1 xuddi shu joyga kiramiz yana. 2 Keyingi zanjirga ham 2 ta qilamiz. Keyingisiga ham 2 ta. Va bunda yumaloq bo'ldi o'zi aylanib boshlagan joyimizga ham keldik. Mana 2 tadan 3 ta teshikka qildik. Va mana bu boshda turgan zanjirimiz bor. O'shaqa kirdik, ipimizni olib chiqib, mana shu petlarni oxiridagi, orqadagi petlarning ichidan chiqarib olib, qatorimni yopaman. Mana qatorimiz yopildi. Ikkinchi qatorimizni ham tugatdik. Ikkita zanjir qilamiz. Nakit qilib, xuddi shu zanjir tagiga kirib, bitta ikkili ustuncha qilamiz. Va 3-chi qatorimizda yana ikkili stolbiklar bilan davom ettirib mana bu yerda orttirma qilgan joyimiz bor, o'sha joyga kelganimizda yana bitta teshikka 2 ta ikkili ustuncha, bitta teshikka bitta ikkili ustuncha, keyingisiga 2 ta, keyingisiga bitta, keyingisiga 2 ta, keyingisiga bitta qilib to'qiymiz. Hozir mana shu mana bu yerda qaranglar. Har bittasi bittadan turibdi, mana bu yerda 2 ta turibdi. Shu joygacha ham kelgunimizgacha har bittasiga bittadan ikkili ustuncha qilib to'qib kelamiz.
Ana shu joyga kelganda orttirmalarimizni boshlaymiz. Hozir shu joygacha har bitta zanjir tepasiga bittadan ikkili ustuncha qilib to'qib kelaman. Mana bu ikkili kitik ikkili ustunchani tepasiga keldim, qaranglar. Mana o'zi bilinib turibdi, har bittasi bittadan mana shu ikkita turibdi. Shuni birinchisini tepasiga ikkita qilamiz. İkkita ikkili ustuncha kiramiz. Bir, aynı joyga kiramiz. İki. Mana keyingisiga, keyingi zanjirimizga bitta ikkili ustuncha qilamiz. Keyingisiga ikkita qilamiz. Keyingi zanjirga ikkita kiramiz. Mana qaranglar. Bitta ikkita ustuncha, bitta ustuncha, bitta ikkili ustuncha. Endi bitta qilamiz. Navbat bilan. Bir zanjirga ikkita, bir zanjirga bitta. Bir zanjirga ikkita, bir zanjirga bitta qilib davom ettiramiz. Tushuntirib bera oldim deb o'ylayman. Va bu mana shu mana bu yerdagi ikkili ustunchamiz bor-ku. Mana bu yerdagi mana. O'zi turibdi. Bittadan oldingi ikkita mana bu. İkkilarni tugagan joyi. Shu yergacha davom ettiramiz va bu ham mana bu oxirgisi ham ikkita ustuncha bilan tugashi kerak. Hozir adashib ketmaymiz. Mana bitta ikkili, bitta bir, bitta ikkili, bitta bir, bitta ikkili qilamiz. Endi bu yoqqa bitta kiramiz. Keyingisiga ikkita kiramiz. Cheriz-cheriz qilib qilamiz. Agar har bittasiga ikkitadan kirsak, burun qismimiz juda ham kengayib ketadi. Shuning uchun bitta bir, bitta ikki qilib davom etamiz. Mana bitta ikkitali qildim. Keyingisiga bitta kiraman. Keyingisiga ikkita kiraman. Ikkita ikkili ustuncha qilaman. Keyingisiga bitta qilaman. Bitta bir, bitta ikki qilib davom ettiramiz xuddi shunaqa qilib. Hozir qator oxiriga borganimda nechta orttirma qilganman, uni ham sanab beraman. Mana hozir bitta bir qildim va bitta ikki bilan davom etaman. Uchinchi qatorimizda mana bu petkamizda hozir sanaymiz. Mana ikkili bitta teshikka ikkita qilganimiz 1 2 3 4 5 6 va 7. 7 marta qilgan ekanmiz. Bunda nechta bo'ldi sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 va 7 to'ppa to'g'ri bo'pti. Endi har bitta teshikka bittadan ikkili ustuncha qilib qatorimizni oxirigacha boramiz. Qatorimiz oxirigacha emas. Mana bu ikkita ikkita kirgan joyimiz bor, shu yergacha mana bu yoqqacha har bittasiga bittadan ikkili ustuncha qilamiz. Qatorimiz oxirida esa shularni tepasiga mana bu uchtani tepasiga yana xuddi shunaqa bitta ikkili bitta bir bitta ikkili bitta bir bitta ikkili bitta bir qilib shunaqa qilib uchinchi qatorimizni tugatar ekanmiz. Hozir mana shu uchta ikkili ustunchalarni mana bu yog'igacha kevolaman. Har bitta zanjir tepasiga bittadan ikkili ustuncha qilib kevolamiz. Mana bu uchta ikkili ustunchalarimizni bo'lgan joyigacha keldim, qaranglar. Shularni tepasiga ham xuddi mana bu yoqda qilganimizdek bitta ikkili, bitta birlik qilib chiqamiz. Birinchisini tepasiga ikkita qilaman. Mana keyingisiga bitta. Keyingisiga ikkita.
Kengizdeki bitti. Kengizdeki yana ikide. Ve toplamda 3'te buluş kere bana bu ikililerden bir. 2, 3'te buldu. Ve kengizdeki bitti kılamız. Ve tavan kısmı bu yana üçün bana bu zancir gelip karı bitti kılamız. Çünkü bu da kısmı tortulup kaladı. Tepe kısımları da bana şu zancir tekideki bana bu teşki kırılmaydı o zasılı da. Tavan kısmı da lekin kırıladı. Çünkü fazla doğrudan doğru ben katarı yapsam da tortulup kaladı bana bu cayı. Şunun için bir akıyam bitti. İkili üstünce kılamızı. Qatorimizni endi yopamiz. Qaranglar, mana bu zanjirga kiraman. İpimi olib, orqadagi petlanchadan olib chiqib, tortaman. Va 3 qatorimiz tugadi. Endi shu yerda juda ham diqqatli e'tibor bilan qaranglar. Mana shu zanjir bu yerdan kruchogim bilan kiraman. İpim mana bu petlarni kruchokka olib orqaga chiqarib olaman buni. Mana orqaga chiqarib oldim. Hozir ko'rsataman. Mana buni mana bu qatori qilamiz tepaga chiqish uchun. Mana qaranglar. Mana bu 3ta qatordan keyin mana bu bor tepaga chiqish qatori. Hozir shuni qilamiz. Orqadagi petlarni kruchokka kirgizib oldim. Va shu yerdan bitta zanjir qilaman. Endi shu joyda juda ham diqqat bilan qaranglar. Mana bu zanjirlarimiz bor, tepadagi qaranglar, 2 ta qanotli zanjir bo'ladi, to'g'rimi? O'sha 2 ta qanotli zanjirlarni mana bu faqatgina mana bu qanotiga kiramiz. Mana. Tepadagi qanotiga mana bu ishimizni o'zimizga qaratamiz. Bu tashqari taraf pinetkamizdan mana bu ichkari tarafi. Şu mana bu zanjirlarimiz var, doğru mu? Mana bu o'zimizga qarab turgan qanoti. Bu ichkariga qarab turgan qanoti. Şu ichkariga qarab turgan qanotiga kirib yarim stolbiklar qilib to'qiymiz. Mana. Yana xuddi mana zanjirimizning o'rtasiga kirib mana bu tarafga kiramiz va yarim stolbiklar to'qiymiz. Qatorimizdan oxirgigacha aylanasiga shunaqa qilamiz va faqatgina tepadagi qanotga kiramiz mana. Mana bu pastiga qolgan qanotlar bizga nimaga kerak bo'ladi? Mana bu orqasidagi mana bu detalini va oldidagi mana bu detalini to'qishga keyin patga tugagandan keyin o'sha qanotlarga kirib mana shu to'qishlarni chiqaramiz. Hozir mana shu turgan zanjirlarni faqatgina mana bu mana bu tarafga kirib to'qiyapmiz. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Juda ham yaqindan ko'rsatyapman mana. 2 ta qanot turibdi. Bu tashqaridagi qanot, bu ichkaridagi, shu ichkaridagi qanotga kiryapman va to'qiyapman. Agar ikkalasiga mamnun qilib to'qisanglar, mamnun qilib qaranglar. Keyin mana bu detallarni petla chiqarganini qiynalasizlar mana. Ham bu tovon bilan mana bu krossovkamizda mana bu qismini ayirib turadigan bir chiziq bo'ladi shu. Bir qanotidan kirganimiz. Shuning uchun diqqat bilan qaranglar. Mana zanjir pastdagi qanot emas, tepadagi qanotga kiraman va yarim stolbik qilib to'qiyman. Aylanasiga shunaqa qilamiz. Faqatgina bir qanotidan kiryapmiz. Qaranglar, mana bu yerda mana chiziq qolyapti. O'rtada chiziq qolyapti, ko'rdinglarmi? Hozir aylanasiga faqatgina tepadagi qanotlardan olib boshlagan joyimgacha kelib olaman. Keyin qizil ipimiz bilan ishimiz tugaydi. Oq ipga o'tamiz.
Hozir shu qatorim oxirigacha borib, qatori birga yopamiz. Hozir qatorgacha, qatori oxirigacha borib olaman. Mana qatorimni oxirigacha kelib oldim. Bu joyda bizda hozir qizil ipimizni kesamiz. Mana oxirgi boshdagi zanjirga kirdim. Petli olib chiqib, oldindagi petlarni olib chiqqan petlamizni orqadagi petlanchadan olib chiqib olamiz va bitta zanjir qilib ipimizni kesamiz. Sal uzunroq qoldirib ichida yurg'izib boramiz chunki u ipni va ipimizni olib chiqib olamiz. Mana qizil joyimizda tugadi. Qizil ip bilan to'qigan joyimizda. Tovon qismi tugadi. Endi oq ipga o'tamiz. Mani iplarim sal qalinroq. Shunga ham diqqat qilinglar. Iplar yuqoriroq bo'lsa kichkinaroq bo'ladi albatta bu yerdagilar. İpi kalınlığına karab, kuruçok nömeriye karab ve tokuşuyla karab piyatkelerini razmeri oynaşı mümkün. Ya küçükine ya kötü bu kalışı mümkün. Şimdi hem dikkat kılıyla bana alt ip kotamız. Bana bu tavan kısmını uzunluğa karatıp doğrulap tepedeki bana bu zincirge karamız. O kızıl ipimiz mabiyatı tükegendi ya da başlamamız. Mana shu orqa tarafdagi bitta to'ridagi petlarni topib, shunga kirib, tugun qilib olgan oq ipimizni shu zanjir ichidan olib chiqib olamiz. Olib chiqib bir zanjir qilamiz. İpimizni qolgan ipimizni qo'yamiz, uni ichkarida yuritamiz. Xuddi shu olib chiqqan joyimizga kirib, bitta stolbik to'qiymiz, yarim stolbik va aylanasiga oq ipimiz bilan davom ettiramiz. Oq ipimiz bilan ikki qator to'qiymiz, adashmasam ikki qator edi. Bir, ikki, ha, aylanasiga oq ip bilan ikki qator to'qigan ekanman va hech qanaqa orttirma yo'q. Ikki qator oq ip bilan yarim stolbiklar bilan davom ettiramiz. Mana qatorim oxirigacha keldim. İkinci qatorimni tugatdim oq bilan. Qaranglar. Mana bu to'ri turgan zanjir var. Mana bu qiyshiq turgan zanjirimiz bor. Mana bu qatorni boshidagi va oxiridagi o'rtasi birlashib turgan mana qiyshiq zanjir mana o'zimda turibdi kasoy bo'lib. Shunga kirmaymiz. Undan oldin mana bu tekis turganga kiramiz. 2 ustuncha yarim stolbikimizni qilib mana bu tepedek, mana bu qiyshiq zanjiri o'tkazib tepedek zanjirga kirib qatorimizni yopamiz. Agar o'sha qiyshiq zanjirga ham kiradigan bo'lsanglar, ishinglar qiyshayib ketadi va petlanglar ko'payib ketadi. Tepedek zanjir kirib petla olib chiqdim. Olib chiqqan petlarni orqadagi petlarni ichidan olib chiqib oldim va bir zanjir qilib ipimni kesaman endi. Oq bilan ham ishimiz tugadi endi. Hozirchalik tepada yana ishlatamiz oqni. Va ichidan olib chiqib olamiz. Mana. Endi seri rangli ipimizga o'tamiz. Seri rangli ipimiz bilan bir qator to'qib olgan ekanmiz. Ikkinchi qatorda qisqartmalarni qilgan ekanmiz. Hozir bir qator seri bilan to'qiymiz. Bitta tugun qilib olaman. Tugun qilib oldim va mandoq qilib qilamiz. O'zi mana bu o'rtada tugatgan ekan boshlaganmiz, o'rtada tugatganmiz va mana shu joyiga kirib tugunimizga ichiga kiramiz. Mana bu zanjirimizni bitta tugun qilib olganmiz, shuni ichiga kirdik. Mana shuni shu yerdan sekin olib chiqib bitta zanjir qilamiz. Mana bu qolgan oq ipi va mana bu orqadagi seri ipimni qo'yib, ichkarida yuritib ketamiz buni to'qishimiz ichida. Xo'sh. Mana bu kirgan joyimizga yana kiramiz, seri bilan kirgan joyimizga. Bitta yarim stolbik qilamiz. Birinchisiga doim kiramiz. Zanjir qilib, stolbikimizni shu yerga qilamiz.
bitta teshikka. Bu tekis chiqishi uchun keyingisiga kiramiz. Mana bu yoqqa kiramiz va yarim stolbik to'qishda davom etamiz. Har bitta zanjir tepasiga bittadan yarim stolbik qilib, aylanasiga to'qib kelamiz. Mana seri bilan bir qator to'qib keldim. Qatori oxirida bitta qildim mana. Endi mana bu zanjirga kirib qatori yopish kerak. Petlani chiqardim. Petli chiqarganim orqadagi petlanchadan chiqarib oldim. Bitta zanjir qildim. Va xuddi shu joyga yana bitta yarim stolbik qildim. Endi yana har bitta stolbikning tepasiga bittadan nima stolbik qilib chiqamiz. Mana bu o'rtada 8 petlani belgilab olishimiz kerak. Hozir belgilovchi tirnoqcharimni taqib olaman. Nima qilamiz? Mana bu tovon qismidagi chizig'imiz bor, o'rtadagi shuni bunda buklaymiz. Pyatkamizni ikkiga bukladik. Mana tekis qilib buklaymiz va yaxshilab ushlab mana bu burun qismidagi 8 ta petlani topib olamiz. Mana o'zi qaranglar. Tekis qatlaganimizda mana bu 1, bu 2, mana bu 3 va mana bu 4. Shu 4-inchisiga bitta to'nag'ich taqamiz. 4 bu tarafga, 4 bu tarafga bo'ladi. 8 ta bo'ladi to'plamda. 1, 2, 3 va 4. Mana taqib oldik. Endi bu tarafga ham 4 ta bo'ladi va to'plamda 8 ta bo'ladi mana. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 va 8. 8-inchi petlamizga ham taqamiz. Bu 8 ta petlamizga to'g'ri chiqadi. 8 ta petlamizga hech qanaqasiga tegmaymiz. O'sha 8 tani bu tarafidan qisqartma qilamiz va bu tarafidan shu 8 ta petla to'g'ri chiqaveradi. Hozir shu yerga kelganda tushunasizlar. Hozir qatorimni boshidaman. Mana bu yerdaman. Mana shu belgilagan joyimdan oldin 4 ta petla bo'sh qolish kerak. 1, 2, 3 va 4. Mana shu joygacha yarim stolbiklar bilan kelaman va mana shu 4 tani qisqartma qilib ko'rsataman. Mana belgilab qo'ygan joyimdan 4 ta petla oldin bo'sh qoldi. Mana bu yerni belgilagandik, to'g'rimi? O'shadan 1, 2, 3, 4 ta petlamizda turibdi bo'sh. O'sha joygacha kelib oldim. Endi shu 4 ta petlani 2 ga tushiramiz. Qanaq qilib? Qaranglar. Birinchisiga kiramiz, ipimiz olib chiqib, to'qimaymiz. Ikkinchisiga kiramiz, ipimiz olib chiqamiz va kruchogimizda 3 ta petla bo'ldi. Qaranglar, bu orqadagi va 2 ta petla. Ipimizni olib, mana shu 3 ta petlani ichidan bir donaga chiqib olamiz. Va bitta qisqartma qilgan bo'ldik. 2 ta qoldi petlamiz. Belgilab qo'ygan joyimizdan oldin xuddi shunaqa qilamiz, yana kiramiz. Chiqamiz, to'qimaymiz. Kiramiz, chiqamiz. 3 ta petlamiz bo'ldi kruchogimizda, qaranglar mana. İpimizi olib shu uchalasini ichidan bir donaga chiqamiz. Mana qisqartmalarimizni qildik. Endi to'nag'ichimizdan shu joyda chiqarib bitta petla to'qiymiz. Va xuddi shu joyga yana qaytarib taqib qo'yamiz. Mana qaranglar. Shu yerga yana taqib qo'yamiz. Bu keyingi qatorda ham mana shu belgilab qo'ygan joyimizdan oldingi 4 ta petlani qisqartma qilamiz va shuni shunga qarab ish qilamiz. Shu esilidan chiqmasin. Hozir bitta petla to'qidik. Bu ikkinchisi. 3 4 5 6 7 va mana bu belgilab qo'ygan joyimiz 8 bo'ladi. To'nog'ichimizni chiqarib shu joyiga bitta petla to'qib, yana to'nog'ichimizni taqib qo'yishimiz kerak. To'qiymiz. Va mana shu joyiga taqib qo'yamiz yana.
bu qisqartmani ko'rsatib turgan turadigan joyimiz. Va bu yerda yana 4 ta qisqartma, ya'ni 2 marta qisqartma qilamiz. 4 ta petlani 2 ga tushiramiz yana. Mana bu 8-sini to'qib oldik. Mana bu petlalarim. Bittaga kiramiz, chiqamiz, ikkinchisiga kiramiz, chiqamiz va 3 ta petlani ichidan birdaniga chiqib olamiz. Xuddi naryo tarafda qilgandek. Yana 1 kirdik chiqdik, 2 kirdik chiqdik va ipimizni olib shu 3 ta petlani ichidan olib chiqib olamiz. Belgilab qo'ygan joylarimizni o'ngida ham 2 ta qisqartma, chapida ham 2 ta qisqartma qilgan bo'ldik shunda. Mana bu qismi bu, mana bu qismi. Qisqartmalarimiz shu yerda. Mana bu o'rtadagi 8 ta petla to'g'ri chiqqan. O'shani yonidagi petlalarni qisqartma qilganmiz. Xo'sh, davom etamiz. Qatorimizni oxirigacha har bitta petlani tepasiga bittadan yarim stolbiklarni qilib chiqamiz. Mana qatorim oxiriga keldim. Qaranglar shu yerda. Mana bu tekis turgan zanjir bor va yonida turgan qiyshiq zanjir bor. Mana bu tepadagi zanjirimiz tagida turgan zanjir mana. Shu qiyshiq turibdi o'zi qaranglar mana mamdavo bo'lib. Mana shu zanjir. Shu yoqqa kirmanglar. Kirsanglar ishinglar qiyshayib ketadi. Mana bu o'zi tekis turgan zanjirimiz bor va qiyshiq turgan. Shu tekisga kirganimiz oxirgi bo'lishi kerak. Kirdik va qatorimizni yopishimiz kerak. Agar bu yoqqa ham kiradigan bo'lsanglar, shu qiyshiq zanjirga kirsanglar, mundoq tagiga kirsanglar, petlanglar ko'payadi va ishinglar qiyshayib ketadi. Tepadagi zanjirga kiramiz endi. Olib chiqib, qatorimizni yopib, bitta zanjir qilamiz. Mana ko'rasizlar, mana hammasi tekis chiqyapti. Zanjir qildik va xuddi shu joyga kirib yana bitta yarim stolbik qilamiz. Mana qatorimizni shunaqa qilib boshlab davom ettiramiz. Har bittasi bittadan stolbik qilib, mana bu belgilab qo'ygan joyimizdan oldingi 4 ta petlik qolgungacha to'qib kelamiz. Qarang, belgilab qo'ygan joyimiz undan oldin 1 2 3 4. Mana shu joygacha, ya'ni mana bu oxirgi petlamiz bo'lishi kerak. Shu joygacha hozir yarim stolbiklar bilan kelib olamiz. Mana belgilab qo'ygan joyimgacha kelib oldim. Belgilab qo'ygan tirnoqchimdan oldin 4 ta bor zanjirim 1 2 3 va 4. Mana shu 4 tani yana 2 ga tushiramiz. Xuddi oldingi qatorda qilganimizdek. Birinchi petlaga kirib chiqamiz, to'qimaymiz. İkincisiga kiramiz, chiqamiz va uchalasini mana bu 1 2 3 3 ta petlani ichidan birdaniga chiqib ikkalasini birdaniga yig'ishtirib oldik. Ikkita petlani bitta petliga tushirib oldik. Keyingisini ham xuddi shuna qilamiz. Kiramiz, chiqamiz, to'qimaymiz. Ikkinchisiga kiramiz, chiqamiz va 3 ta petlani ichidan birdaniga ipimizni olib chiqamiz. Tirnoqchimizga keldik. Chiqarib turib bitta bitta petla to'qiymiz. Va yana tirnoqchimizni xuddi shu joyiga taqib qo'yamiz, adashib ketmaslik uchun keyingi qatorlarda. Shu tirnoqchilardan oldingi doim 4 ta petlani qisqartma qilamiz. Bu tirnoqchi joyini adashtirib yubormanglar. Shuning uchun albatta taqib olinglar. Adashtirib yuborsanglar mana bu burun qismi xunuk chiqib qoladi, qiyshayib ketsa. Xo'sh, bu birinchisi edi. O'rtada 8 ta petlamiz bor edi. Stolbiklarimiz, yarim stolbiklar. Bu ikkinchisi. 3 4 5 6 7 8-incisi mana bu tirnoqchimiz joyida. Tırnağıcı çıkaramız. 8. petlamızı tokuyumuz. Ve tırnağıcı yine kaytarıp joyiga takıp koyamız. Doğru mana şu 8 petlamız doğru çıkadı. Adaştırıp yuvarmayla doğru belirle koyuyla. Hoş. Şimdi şu 8'den ki yine 2 de kıskartma kılışımıza gerek. Mana bu ve mana bunu bir görelimiz.
birincisiga kiramiz, chiqamiz, to'qimaymiz. Ikkinchisiga kiramiz, chiqamiz. Kruchogimizda 3 ta petla bor va mana shu 3 ta petlan ichidan ipimizni olib chiqib bittaga yig'ishtirib oldik. Keyingilarini ham xuddi shuna qilamiz. Bitta chiqaramiz, ikkinchisini chiqaramiz va ipimizni olib 3 ta petlan ichidan chiqarib olamiz. Mana to'nag'ishdan keyin yana 2 ta qisqartma qildik. Bu yerda ham 2 ta edi, bu yerda ham 2 ta bo'ldi. Endi qolgan petlalarimizni oddiy shu yarim stolbiklar bilan davom ettirib qatorimizni tugatamiz. Shu bilan 3-chi qatorni tugatamiz. Xo'sh, seri rangli ipimiz bilan to'plamda 5 qator to'qigandim, adashmasam. 1 2 3 4 5. Ha, 5 ta to'qigan ekanmiz, to'g'ri. Va hozir mana bu 3-chi qatorni tugatdik. Tugatibamiz, ya'ni to'g'rirog'i mana bu yoqqa kelamiz, qatorimizni tugatamiz. Keyin 4-chi qatorga boshlaymiz. 4-chi qatorda ham xuddi shunaqa qilasizlar. Hozir 3 qator birga qildik, chumoldinglar menimcha. To'nag'ichdan oldingi 4 ta mana bu 1 2 3 4 ni 2 ga tushirib olamiz. İkitasını birga olamiz, ikitasını birga olamiz. Shunda 2 ga tushadi. Va mana bu to'nag'ichdan keyin yana 4 tasini 2 ga tushirib olasizlar. O'rtadagi 8 ta petlamiz to'g'ri chiqaradi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. 4-chi qatorda ham qisqartmalarni qilasizlar bu yoqda va bu yoqda to'nag'ichdan oldin va to'nag'ichdan keyin. 5-chi qatorda ham yana xuddi shunaqa to'nag'ichdan oldin 4 ta petlarni 2 ga tushirasizlar, to'nag'ichdan keyin 4 ta petlarni 2 ga tushirasizlar, qatorni tugatasizlar. Keyin birga mana bu oqini to'qiymiz. Oqida ham bir marta qisqartma bor. Shu 8 tani bu yoqda bir marta, 8 tani u yoqda yana bir marta. Hozir shu seri ipimiz bilan 5 qatorni tamomlab olaylik, qisqartmalarni qilaylik, 8 ta petlarni adashtirib qo'ymaylik, o'rtada to'g'ri chiqsin ular. To'nag'ichlar joyidan qimirlatmanglar. Bu yoqdan 4 ta, bu yoqdan 4 tani 2 ga tushirib olasizlar. To'plamda 5 qator bo'lguncha hozir aylanasiga to'qib olamiz. Keyin oq ipga birga o'tamiz. Mana 5 qator seri bilan tugatib oldim va har qatorda to'nog'ichimni boshi mana bu to'nog'ichimdan oldin, bu to'nog'ichimdan keyin ya'ni 4 ta petlarni 2 ga tushirib to'qidim. Qisqartmalarni qildim, ya'ni hozir endi mana bu seri ipimizni kesamiz. Ichidan chiqarib olamiz. Endi oq ipimizni ulaymiz. Oq ipimizni o'zi odatda mana bu yerdan ulayotgandik iplarimizni, u yoqdan ulamaymiz, chunki qaranglar, mana mana bu yerda bunday chiqqan joyi bor, ko'rasizlarmi? Shuning uchun hozir mana bu yerdan boshlaymiz, aylantirib 2 qator to'qigandan keyin shotga kelganimizdan keyin shotdan bunday qaytib mana mana bu yoqqacha to'qib kelamiz va shotdan yana qaytamiz. Shuning uchun shu mana bu to'nog'ichdan keyin mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mana shotga kiramiz. Shotdan oq ipimizni ulaymiz. Tugun qilib olib, oq ipimizni shotdan chiqaramiz va tugamiz. Endi davom ettiramiz. Har bitta petlani ustiga bittadan yarim stolbiklar to'qib boramiz, toki mana bu belgilab qo'ygan joyimizgacha 2 ta petla qolgunigacha. Avvalgi qatorlarda 4 ta petlarni 2 ga tushirib o'tdik, lekin bu yerda bir marta qisqartma qilamiz, ya'ni mana bu to'nag'ichdan oldingi 2 ta petlarni 1 ga tushirib olamiz. Hozir shotgacha har bittasiga bittadan kiribamiz. Mana qaranglar, to'nag'ichdan oldin 2 ta zanjirimiz qoldi. 1 2. Shu ikkalasini bitta petla qilib olamiz. Birinchisiga kiramiz, chiqamiz, to'qimaymiz. Ikkinchisiga kiramiz, chiqamiz. Va kruchogimizdagi 3 ta petlan ichidan ipimizni olib chiqib olamiz. Mana bitta petlaga tushirib oldik. Xo'sh, endi mana bu
tonacımızı alıp tokuşta devam ettiremiz. Tonağıç indi kere bu mide çıkarıp kosegen boladı. Çünkü başka kıskartma kamimize indi. Hazır bana bu tonağıçtan ki yine bir takıvalamız kıskartmanı şu bulan tügeydi kıskartmalarımız. Tonağıçımı aldım. Bir yakayan bir tepeyle kaldım. Keyin bana bu iki tepeyle birge düşürüşüm gereği. Kıramız çıkamız ve ipimizi alıp üç tepetlerin içinden çıkarıp olamız. Bana bu ahirge kıskartmamız idi. Hazır aylanasıge hamasını yarım stolbikle bilen toku başlayan cevimizi geçen baramız. Başlayan cevimiz bana bir adaydı. Uşat geçen aylanasıge her bitti stolbik tepesige yarım stolbikle bilen toldırıp baramız. İkinci katorda kıskartmamız yok. Birinci katorda uzun bitti bir oda kıskartma kıldık. İkinci katorumuzda umuman kıskartmamız bulmaydı. Aylanasıge her bittesin üstüge bittiden kılıp tokup çıkamızı. Bana ok ipim bilen ikinci katorum yam tokup aldım ve başlayan cevim geçem keldim. Şimdi şuttan bunda arkaya kaçışımızı kereyi şuttan bunda birleştiremiz. Zancirge kırıp ipimizi alıp çıkamız. Bitti zancir kılığımız arkaya uğurulup. Her bittesini tepesige bitteden yarım stolbik kılıp çıkamız. Hazır kat geçen toku alamız şunu belgüle valilik. Ortasından bükleyimizi petkamız anımında. Ve bana karıyla uzu bana bu başlayan cevabımızdan doğrusu korunup durdu bana bir ağırken. Şunu belgüle olamız. Ve şut geçem tokup kelamız hazır. Sanamadım doğrusunu etsem. Naglas kıvam ben. Nusriyem şuna kılıyordum sanama geldim. Naglas kılıp doğrulup uzuyla belgüle olup toku orasıyla. Hoş hazır. Uşa belirle koyan cevabım geçen bari. Uşattan kaytaman kiyin. Hoş uşat geçen bar valamız kiyin. Kaytışı yana kursamaz. Bana belirle koyan cevabım geçen tokup geldim. Tonağı çımayım çıkaraman. Yok yam tokuyman bitti. Bana tokudum. Bitti. Bitti zancir kılıp, arkaya uğurulup, yine kuduşuna kılıp, devam ettirip, her bitti stolbikki tepesige bittiden yarım stolbik kılıp, boşlayan cevim geçen baraman, şu bilen, ok ipimiz bilen işimiz bitedi. Ok ipimiz aynı kesemize, kiyin seri ipki otamız. Petkamızdan tükeşigem az kaldı. Hazır bana bu başlayan cevim geçen kev olaman. Her bitti stolbik üstüge bitteden stolbik kılıp ketmem ben. Bana başlayan cevim geçen kev aldım ve ok ipimi indi kesemem. İndi seri ipki otamız. Bana bu petlençiden ipimizi çıkarıp alamızı. İndi seri ipimizdeki otamızı. Hoş, seri ipimizden bana bu arka taraftan buluyumuz. Fakat yine taşkarı kanottan tokuyumuz. Hoş, korsamın. Bu da tükün kıvaldım. Karıyla bana iki de kanot durup dozu. Hüddüme bir adı kıganımızdik. Uyuyordu fakat bana bu kanotki kırganıdık. Bu sefer bu kanotki kıramız bana. Bana bu oldu diye kanotki kırıp tokuyumuzu. Fakat yine bana şu kanatlıge kırıp tokuyumuza itibar biriyle taşkarda durgen, pasta durgen bana bu kanatla. Bana uzumda okuganizde iki ta kanat durdu bana. Bir pasta ile iki tepe de gile. Bize bana bunge kırıp tokuyumuza hazır. Arkadaki kanatla koladı. Nimege. Bana bu tılı baru. Ayak giyim krasofkamızda bana bu tılı. Uşanı içkerden uşa
İçkerde koyan kanattan petle çıkarıp tokuyumuzu çünkü. Şunun için kereyi boladı o. Bana taşkardayı kanatke kırdım. Bana kareyle bundan kırdım. Bana bu ipimi tük koyan petlemi olaman. Hop çıkaman. Bitti. Petle kılıp, zancir kılıp. Kengi bana bunu kareyle. Bana bu kanat. Taşkarda turgan kanatga kırganman. İkita kanat turibdi. Mana bu ichkaridagisiga kirmaymiz. O'zimda to'qib ketyotgandik. Ikkalasini ham tagiga kirayotgandik. Qaranglar, to'g'rimi? Avvalgi qatorladimda tagiga kirib to'qiyotgandik har bittasini. İkita kanatni ham tagiga kirayotgandik. Endi bu safar faqatgina mana bu oldindagi pastdagi kanatga kirib to'qiymiz. Aylanasiga to'qib ketamiz. Mana faqatgina mana shu oldindagi qanotda olaman. Va mana bu ipni ham yuritishim kerak bu yerda. Mana bu qanotga kiraman. Va yarim stolbiklarni to'qishda davom ettiraman. Faqatgina bir qanotdan kiramiz. Qaranglar, mana mamnaqa chiziq orqada qolyapti. O'sha chiziqlardan mana bu oldi tarafda bunday mamda kirib, shu chiziqlarga, shu qanotlarga kirib petla chiqaramiz. Shuning uchun faqatgina tashqari tarafdagi qanotlarga kirasizlar. Faqat tashqaridagi qanotiga kirib petla chiqaramiz. Yarim stolbiklar to'qiymiz. Qisqartma yo'q, kichkanaqa bu yerda faqatgina har bitta qanotni bir tarafga kirib to'qib ketamiz. Mana seri ipim bilan ham tugatib oldim. İpimi kesaman. Seri ipimiz bilan ham ishimiz bitti. Asosiy qismi bitti, tugadi. Endi tilini chiqarishimiz kerak mana bu yerdan. Uning uchun o'rtadan 12 ta petlani mana bu orqadagi mana bu qolgan qanotlarimiz bor edi-yu. Ushaladan belgilab olishimiz kerak. Yana 2 qatlimiz pinyatkamiz o'rtasida qatlimiz. Qaranglar. Qaranglar. Do qatlaganimizda mana bu yerdan o'rtadan boshlab sanimiz 6 ta bu tarafga sanimiz 1 mana 1 2 3 4 5 va mana bu 6. 6 ta. Bu tarafga 6 ta, u tarafga to'plamda 12 ta bo'ladi. Mana shu 12 ta petlamiz bilan til qismini to'qishni boshlaymiz. Ipimizni olamiz, oq ipimizni tugun qilib olamiz. Va mana shu joydan kurchogimizni kirgizgan joyimizdan, ya'ni 6-chi petladan boshlab to'qiymiz. Kirgizdim. Bitta zanjir qildim. Mana bu ipimni pastga qo'yib, mana shu qanotlarga kirib, endi petla chiqaramiz. Bu ikkinchisi. Mana bu ipimni kesaman. Hozir xalaq beryapti. Xo'sh, mana bundoq qilib ko'rsata qolaman. Yana ham tushunarli bo'ladi. Ikkita ikkinchisini to'qidim. Mana bu yerdan kiraman. Hozir tushunmasizlar. Mana bu seri bilan bir qanotdan kirganda ikkinchi qanot orqa qanot qoladi, o'sha qanotlarga kiramiz mana. Mana uchinchisi 4 yarim stolbik to'qiyamiz hali ham. 5 6 7 8 9 9 ay kirmayapti bo'ldi 9 10 11 va 12 12 ta stolbiklarni qilib oldik. Pinyatkamizni to'g'irlab, endi shuni mundoq qarashimiz kerak. Buklaymiz. Tili o'rtaga to'g'ri keldi mundoq. To'g'ri qatlaymiz. O'rtasida mana bu chiziq o'zi o'rtada chizig'imiz bor edi-yu.
o'sha pastga keladigan shaklda mana buklaymiz. Qaraymiz, mana qaranglar. Mana bu tarafı uzunroq bo'lib qopti. Mana qaranglar. Bu taraf uzunroq, bu vohliroq tugadi 12 ta petli bo'lganidan. 12 ta petli bo'lgani uchun shuning uchun bitta petli qo'shib qo'yamiz shu yerda. Bitta petli muhim rol o'ynamaydi. Mana bu yerdan bitta petli qo'shib qo'yamiz. Endi mana to'g'ri bo'ldi. To'g'ri bo'ldi. Ikkalasi bir-biriga to'g'ri keldi mana. Endi ikkita zanjir qilamiz. 1 2 orqa tarafini o'g'iramiz. Shu yerda juda ham diqqatli qaranglar. Ha. Mana bu zanjirlardan keyin pastda turibdi-yu mana bu. Shuni zanjirlarning tagidagi mana bu joy. Shu yerga kirmaysizlar. Bu yoqqa kirmanglar. Undan keyingi zanjirga kirasizlar. Mana bunga kirasizlar. Mana bu ikkita zanjir qildik. Shuni to'g'risida pastda turibdi mana bu teshik. Birinchi teshik. U yoqqa kirmanglar, bu yoqqa kirasizlar. Mana bu ikkinchisiga kirib bu arada ikkita qanotiga ham kirbamiz bu yerda. Ikkita yarim stolbik qilamiz bitta teshikka. Boshida. Keyingi zanjirlarimizga bittadan stolbik qilamiz. İkkita qanotiga ham kirbamiz. On üçte petlamız bor edi bu yerda. Şularni boshida ikkita stolbik qildim. Oxirida ham ikkita stolbik qilaman. Shunda sekin tilimiz mana kengayib boshlaydi. Boshida ikkita qildik bitta teshikka. Hozir mana mana bu oxirgi teshigimiz. Qaranglar. Mana shu teshikka ham ikkita qilamiz stolbikka. 1 aynı joyga kiramiz. 2 Endi nima qilamiz? Endi ikkita zanjir qilamiz. 1 2 orqa tarafini o'g'iramiz. Ya'ni oldi tarafini ishimizani oldi tarafini o'g'irib qaranglar, bu yerda ham xuddi shunaqa. Mana bu zanjirni tagidagi mana bu teshikka kirmaysizlar. Undan keyingisiga kirib ikkita stolbik qilasizlar. 1 2 2 stolbik qildim. Keyin qolganlarga har bittasiga bittadan kiraman. Qatorim oxiridagi teshikchaga ham 2 ta qilaman. Qator boshida va oxirida 2 tadan stolbik qilamiz. Qayerga kirayotganimni juda ham diqqat bilan qaranglar, shuni bilib olsanglar chiroyli chiqadi ishingiz. Qator oxirigacha har bitta teshikka bittadan stolbik qilaman. Mana qator oxiriga keldim. Mana bu teshikcham bor-ku mana. Mana bunga kirganimda 2 ta qilaman. 1 va 2. 2 ta stolbikka bitta teshikka qildim. 2 ta zanjir qilaman. 1 2 orqa tarafini o'g'iraman. Diqqat qilasizlar shu joyiga. Mana bu zanjir qilgan joyimiz tagidagi teshikka kirmaymiz. Mana shu joyiga kirmaysizlar. Hozir yaqinroq ko'rsam mana. Mana bu teshikka kirmaymiz. Undan keyingisiga kirib 2 ta qilamiz. 1 va 2. Mana. Endi har bittasiga bittadan stolbik qilamiz. Qator oxiridagi teshikchaga yana 2 ta stolbik qilamiz. Qator boshida va oxirida doim 2 ta stolbikka bitta teshikchaga qilamiz va birinchi teshikka kirmaymiz. Undan keyingisiga kiramiz. Shunga e'tibor beringlar. Mana har bittasiga bittadan keldim. Oxirgi mana bu teshikchamga kelganimda 2 ta qilaman shu yerga. 1 va 2. 2 ta zanjir qilaman. 1 2 oldi tarafimni o'g'iraman. Va mana bu teshikchaga kirmaymiz. Mana bunga kirmaymiz. Keyingisiga kirib 2 ta ustuncha qilamiz. 1 2 va
kenglariga bittadan kiramiz. Qator oxirimizdagi, qator oxiridagi teshikchaga yana ikkita qilamiz. Shunaq qilib tilimizni sekin bundoq kengaytirib boramiz. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Adashmasam 6 qolib bugunigacha to'qigan edim. Qolib deganim mana bu. Mana qaranglar, mana bu 1 ko'rinmadi, 1 ga ko'rinmadi. Shu ikkalasi 2. 1 2 qolib bo'ldi hozir. 4 qatorimiz 2 qolib hosil bo'ladi. Har 2 qatorda 1 qolib hosil bo'ladi. Mana oxirgisiga keldim va yana 2ta stolbik qilaman aynı teshikka kirib. Mana qaranglar, sal kengaydi, ko'rasizlarmi? Kengayib sekin chiqyapti. Mana bu bog'ichimni yechaman hozir, chunki shu bog'ich bilan teng ikkinchi bog'ichimizni ham qilishimiz kerak. Va mana bu yerdagi qoliplarning sonini aniq ko'rib olish uchun bog'ichimni yechaman. Mana qaranglar. Qolib deganim o'zim ham da qaranglar, mana bu ikkita qator, bitta bir qolib, 1 2 3 4 5 6. Ha, aytganimdek 6 qolib bugunigacha to'qgan ekanman. Mana qaranglar. 13 bilan boshladik, sekinda kengayib ketyapti tili. Hozir hozir mana 2 qolib to'qibmiz. Yana 4 qolib to'qib olamiz. 4 qolibimiz 8 qator, ya'ni 4 marta borib, 4 marta qaytsak 6 qolibimiz hosil bo'ladi. Hozir shu yerda yana ko'rsataman. 1 2 zanjir qilamiz. Orqa tarafini o'g'iramiz. Birinchi mana bu teshikka kirmaymiz. Qaranglar, mana bu teshikka kirmanglar, keyingisiga kirib 2ta stolbik qilinglar. 1 2 Davomida har bittasiga bittadan kiramiz. Qator oxiridagi teshikka yana 2ta qilamiz. Shuna qilib 6 qolib bugunigacha to'qib olaylik. Keyin qizil rangda bir qatorimiz bor, mana. Qizil rangda bir qatorimiz bor. Keyin yana oq bilan to'qib tugatamiz. Shu bilan pinetkamizni ozgina ishi qoladi, shu detallarini oldidagi, orqadagi qizil detallari qoladi, ular juda ham oson. Xo'sh, mana qatorim oxiriga keldim. Mana qatorim oxiriga keldim va mana bu joyga kirib 2ta ustuncha qilaman. 2ta zanjir qilib orqaga qaytaman. Xo'sh, mana 1 2 2.5 ta bo'ldi. Hozir shu qatori borsak 3 uchinchi qolibimiz tugagan bo'ladi. To'plamni 6 qolib qilib olaylik. Keyin qizilga o'tamiz. Hozir mustaqil ravishda shu 6 qolibimizni tugatib olamiz. Boshida va oxirida 2tadan kiramiz. Mana aytganimdek 6 qolib bugunigacha oq bilan to'qib oldim. Qaranglar, mana 1 2 3 4 5 6. O'zimda har ikki qatorimiz birlashib bir qolib bo'yapti. Shunda 6 qolib, ya'ni 12 qator bo'ldi va ipim bu tarafda, e'tibor beringlar, chap tarafda payatgan muzimni qarab turibdi. Endi qizil ipimni bu tarafdan ulayman. Keyin mana bu oq ipiga o'tib, o'sha yerdan qaytamiz. Hozir mana bu qizil ipimni tugib olaman. Mana bitta tugun qilib oldim. Chetidan boshlab qizil ipimizga o'tamiz va har bittasining ustiga bittadan yarim stolbiklarni qilib qatorimizni oxirgacha borib olamiz. Hech qanaqa orttirma, qisqartma yo'q. Qizil bilan to'qiganimizni orttirma qilmaymiz. Hozir qator oxirigacha borib olaman, keyin oq ipimizga o'tamiz. Mana qator oxirigacha kelib oldim. Endi mana bu oq petlarni qizilning ichidan olib chiqib,
zilimni yaxshilab tortib olaman. Shu yerdan bitta zanjir qilib orqaga qaytamiz. Mana bu qizil ipimizni kesamiz. Endi ishimiz tugadi bu bilan. Endi yana xuddi shunaqa qilib har bitta petlarni ustiga bittadan stolbik qilib qatorimiz boshigacha boramiz. Mana bu orada yashirib ketaman. Mana bitta to'qiyman, bitta pastamni to'qib to'qiyman. Orada shu ipimizni yashirib ketish uchun. Shila shunda toza bo'ladi, orqada yashirinib tursa ip. Bitta pastam bitta tepadan qilib to'g'rilab olib ketaman. Shu yerdan kesib yuborsam ham bo'ladi keyin. Adashmaslik uchun ko'rsatib beraman. Mana qatorimiz oxirigacha boramiz yarim stolbiklar bilan. Qator oxirigacha borib olaylik, keyin oxirgi qatorni ko'rsataman. Mana qatori oxirga ham kelib oldim. Qaranglar, shu yerda qizilni mana bu tegidagi bilan bir birlashtirib olamiz mana buni. Xohlagan joyiga kirsanglar bo'ladi. Chiqarib olamiz. Bitta zanjir qilamiz. Ishimiz oldi tarafini o'giramiz. Endi bu yerda qaranglar. Kiramiz. İpimizi op çıkıp, op çıkan petlerimiz orkadaki zincir içinden op çıkıp olamız. Yani katorumuzu yani şuna kalıp yapamız indi. Yaptık mene. Kiramiz. İpimizi op çıkamız. Orkadaki zincir içinden oldundaki zincirimizi çıkar olamız. Kiramiz. İp op çıkamız. Orkadaki zincir içinden oldundaki zinciri çıkar olamız. Katorumuzu yani şuna kalıp yapamiz va tilimizni shunaq qilib tugatamiz. Krossovkamizni tilini. Va ipimizni shu yerda uzamiz. Chiqarib olamiz petlarni ichidan. Mana tilimiz ham tugadi. Endi nima qilamiz? Endi mana bu qanotlarimiz bor edi-yu, pastdagi tashqarida qolgan qanotlarimiz. O'shadan 7 ta petli chiqarishimiz kerak. Adashmasam 7 ta 7 8 ta ekan. Xo'sh, o'rtasini yana buklaymiz. Mana bu o'rtadagi chizig'imizni yaxshilab o'rtadagi chiziqni topdik mana. 1 2 3 4 ta yuramiz. Mana bu 4-inchisiga kiramiz. Qizil ipimizni bog'lab olib, o'sha yerdan petla chiqaramiz. Qizil ipimiz bog'ladik. Mana shu yerdan chiqardik. Bitta zanjir qilib oldik. Endi bu birinchisi edi. 2 3 4 5 6 7 va 8. Mana 8 ta petla qildik, chiqardik. Mana yana bu ko'p tekshirib olamiz, buni to'g'ri bo'ldimi deb. To'g'ri bo'ldi. Mana qaranglar. 8 ta petla chiqarib oldik qanotlardan. Bitta zanjir qilamiz. Orqasini o'giramiz. Va birinchi zanjirga kirmaymiz. Mana bunga kirmaymiz. Birinchisida turganga mana bunga kirmaymiz. Keyingisiga qarab to'qiymiz. Endi bu qatorda shu o'sha joyiga kirmaganimiz uchun bitta petlamiz ozayadi.
tepeye çıkanımızda yana bir tepeli ozayadı. Şunda mana bu uç burçak yoğuşuken şekil çıkadı. Oxirgisi ham kirdik bitta zanjir qilib tep orqasini oldini o'giramiz ya'ni qaranglar endi mana shu yerda yana mana bunga kirmaymiz keyingisiga kiramiz to'qiymiz keyingisiga kiramiz keyingisiga kirib keyingisiga kirib oxirgisiga ham kiramiz va mana uch qatorda hosil bo'ldi. Uç qatorda hosil bo'ldi. İpimizni sal uzunroq qoldiramiz çünkü tikamiz shu ip bilan. Va ipimizni chiqarib olamiz. Qaranglar mana. Sal mindoro chiqdi. Ozayib chiqdi. Xo'sh, pinetkamizni mindoq qo'yamiz. Qilib tekshirib ko'ramiz o'rtasiga to'g'ri kelyaptimi deb. Mana oldi qismini qilib oldik. Endi orqadan petla chiqarishimiz kerak. Mana bu qanotlardan bu yerda nechta petla qilgandim? 1 2 3 4 5 6 7 ta ekan. 7 ta petla chiqargan ekanman. Adashmasam 1 2 3 4 5 6 7. Doğru, 7 deyken. Bu tem hudu şunaka yana bukliyimize. Orka taraftan. O zaman bu bitti ortada durupti. 3'te saniyemiz bir yakı. 1, 2, 3. Mana bu kanotga kiramiz. O zı taşkarda kanotla durupti. Uşan için asan boladı. Şu kanatlarını şunun için kaldırganımızı şu aldıdaki ve arkadaki detaylarını kılış için tıkvalamız. Hoş. Şuradan bitti çıkarıp bitti zancır kılıp kudu şunu uzge yana bitti petle kılamız. Kengisige kılamız. Kengisige. Şu da oldu hazır. Mana bu aynı joyga qilganimiz ham bitta hisoblaysizlar shu ikki tane bitta joyga qildik-ku boshda. Uni bir hisoblaysizlar 1 2 3 4 5 6 va 7. Mana 7 ta qavaldik. Mana bu qisqa iplarni hozir kesib boraman. Xuni ko'rmaduchi. Endi shu 7 ta petlamiz bilan tepaga chiqamiz. Bitta zanjir qildim, orqasini o'girdim. Endi bu yerda mana bu teshikka ham kiramiz. Bu yerda tekis chiqishimiz kerak. Qisqartma, ozartma bo'lmaganligi uchun bu yoqqa kiramiz. Qaranglar, mana bu zanjir tagidagi birinchi zanjirga ham kiramiz shunda. Til qismida birinchisiga kirmay, ikkinchisiga ikkita botvot kiryotuvdik. Bu yerda esa birinchisiga kirmay, ikkinchisiga kirib to'g'ridan ketyotuvdik. Bu yerda esa orqa tarafda esa kiramiz bu birinchi zanjirga. To'g'ri tekis chiqishi uchun. 1 2 3 4 5 6 va 7. Har qatorda saninglar, adashib ketmanglar, ko'payib ozayib ketmasin. 7 zanjir qildim, orqaga o'girildim. Mana bu birinchi zanjirga ham kiraman. U yoqlarda kirmayotdik, endi bu yoqda kiramiz. Tekis chiqishimiz uchun. 1 2 3 4 5 6 7 bir zanjir orqasini o'giramiz. Birinchi zanjirga ham kiramiz. Qaranglar. Mana bunga ham kiramiz. 1 2
2 3 4 5 6 ve 7. Xuddi shunaqa qilib davom ettiraverasizlar toki mana bu orqa tarafimda qoplagungacha. Hozir necha qolip bo'lgan ekan, bunisida ko'ramiz. Bir pyatkamizda mana mana birinchi qatorni sanamaymiz, undan keyingi 1 2 3 4 5 6 7 8 qolip bo'lgan ekan, keyin tikkan ekanman. Tushundinglar deb o'ylayman. 8 qolipimiz 16 qator degani va mana pastdagi bir qator bilan birga 17 qator to'plandi. 17 qator qilamiz. Hozir mana bir qator mana bu bir qolip tayyor bo'libdi. To'plamda 8 qolip bugungacha qilamiz. 17 qator bo'ladi. Hozir 1 2 3 4 qator to'qibmiz. Qolgan 13 qatorni o'zinglar to'qib olasizlar. Keyin bu yoqqa ichkariga tikamiz, iplarni tozalaymiz. Mana bularni tikamiz oldidagini. Bog'ichini qilamiz. Shu bilan pinetkamizni ham tugatamiz. 16 qator, 17 qator, ya'ni 8 qolip bo'lguncha to'qidim. Qaranglar, mana qoliplar 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya'ni uzunlikni o'zinglar to'g'rilaysizlar. Mana orqasini yopib, ichkariga ham sal kirishi kerak. Mana bunaqa bo'lib, ichkariga sal kirishi kerak bu. Uni o'zinglar to'g'rilaysizlar uzunligini. Ozgina uzunroq qilib kesaman tikish uchun. Xo'sh. Mana bu petlarni ichidan ipim olib chiqib olaman. İplerini tozalab olamiz. Xo'sh, endi mana bu oldidagi burun qismidagi mana buni va orqadagini tikib olamiz. İpimizi o'tkazamiz ignaga. Maxsus to'qish uchun mo'ljallangan ignalar boshlig'i mana bu teshigi katta va uchlari to'poy bo'ladi bularni. Mana to'qish uchun ishlatiladigan ignalar bular. Bundoq qilib xo'sh, mana bu sal mana bu yerda chuqurchaga o'xshab qolibdi. Shuni to'g'irlash uchun mana bu yerdan kirib olaman ip bilan. Mana qaranglar, tekislandi. Endi orqadagi petkamizni biron joydan kiramiz, to'g'ri kelgan tarafidan. Keyin mana bu kichkina parchamiz tarafdan chiqamiz. Bu yoqdan chiqdik. Endi pinatkamizni biron joydan kiramiz, o'sha to'g'risiga kelgan to'g'ri tarafdan. Xullas, tikib olamiz buni chiroyli qilib, akkuratni qilib. O'zinglarga qolgan ishu tikish chiroyli qilib, akkuratni qilib tikib olsanglar bo'ldi. Tikib oldim. Ichkariga ipimni tortib olib, ichkaridan tugib kesaman. Mana burun qismini tikdik. Ichkaridan ipimni tugib yo'q qilaman. İki üç madde tugamiz. Yani sotilib ketish ehtimoli bo'lmasligi uchun iki üç madde tugib olib, keyin kesamiz. İki üç madde tugdim ve kesib oldim. Burun qismidagi qismini tikib oldik. Endi bu yoqda ham xuddi shunaqa qilib, hamdoq qilib ichkariga tikib olamiz buni. Mana iplarni tozalab oldim va qizil joylarini ham tikib oldim. Endi
Endi bog'ichini o'lchaymiz. Hozir nechta qilgan ekan, necha santimetr bo'lgan ekan? Mana boshdan boshlab. Sanamaganim zanjirni nechta zanjirligini bilmayman. To'g'risi mana 82 83 82 santimetr qilsanglar ham bo'ladi. Oq ipimiz bilan zanjir qilib 82 santimetr 80 santimetr atrofida o'zingiz xohlagan uzunlikda qilasizlar oyog'ini. Mana zanjir qildim. Shunday qilib sal qattiqroq qilinglar zanjirni, aylanib ketmasin uni bog'ichingiz. Jingalli-jingalli, meni kam sal jingalli bo'lib qoldi. U vaqt bilan sal tekislanadi xos mana. Qilib oldim. 82 santimetr bo'lguncha buni ham zanjir qilib olaman. Keyin birga krossovkamizga o'tkazamiz buni. Mana bog'ichini 82 santimetr bo'lgunigacha zanjirlarni tugatib oldim va ortgan ipimizni kesib zajigalka yoki gugurt bilan yoqib olamiz chiqib ketmasligi uchun. Mana bu uchun ham, u uchun ham shunaqa qilib yoqib olsak, chiqib ketish ehtimoli bo'lmaydi. Mana endi krossovkamizga o'tkazishni boshlaymiz. Bu yerda adashmasam 8 ta qolgan, 1 2 3 4 5 6 7 8. Ha, o'rtadagi 8 tani topib olamiz. Yana o'rtadan qatlab topib olsak ham bo'ladi. Mana. O'rtadan 8 ta bo'lsa 4 ta bu yoqqa yuramiz. 1 2 3 4. Mana 4 ta mabodo mana bu seri joyi bor edi. Bir qanotdan olganimiz o'sha serilardan o'tkazamiz ipni bir tarafdan bu tarafdan chiqarib olamiz. Ikkita stolbikni orasidan chiqaryapman. Mana 8 ta sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 dan keyingisiga o'tkazamiz. 2 4 6 8 mana. 8 dan keyingisidan chiqaramiz. Tarafini teng qilib olamiz, uchini birlashtirib tortamiz, ikki tarafi teng bo'lishi kerak. Endi har ikki stolbikdan keyin nima qilamiz? Hozir X qilamiz ipimizdan. O'zingiz xohlagandek qilib o'tkazsanglar ham bo'ladi. Mana meniki mana bunaqa bo'ldi. O'zingiz xohlagan usulda qilsanglar ham bo'ladi. Men bir variant beryapman. Qaranglar, mana bu yerdan chiqqan ipimiz. Shundan keyin ikkita stolbik o'tkazamiz. 1 2 ikkinchidan keyin bunda kruchogimizni olib chiqarib olamiz bog'ichimizni. Har ikki stolbikdan keyin chiqarib olamiz. Bu tarafini chiqardik. Bu yoqdan ham xuddi shunaqa ikkita stolbikdan keyin mana bir, ikki stolbik o'tkazib, orasidan kiramiz. Ipimizni chiqarib olamiz bog'ichimizni. Mana yana X qilamiz. Yana ikkita stolbikdan keyin chiqaramiz. Xo'sh, mana bu yerda 1 2 1 2 dan keyin oradan kirib, kruchok bilan ipimizni tortib olamiz. Xuddi shu tarzda mana bu joygacha kelib olamiz. O'zingiz xohlagan usulda o'tkazsanglar ham bo'ladi bu bog'ichini. Mana ikkita o'tkazdim. Ikkita stolbikdan keyin bunda chiqarib olaman. Yana X qilamiz. Yana ikkita stolbik o'tkazib, shu yerdagi stolbiklar orasidan chiqarib olamiz. Bu yerdan ham xuddi shunaqa yana ikkita stolbikdan keyin shunaqa qilib
Bağcımızı ot kısalamız hazır. Ne işte bu geneken? Bir adam bana kareyle 1, 2, 3, 4, 5. Bana bu 6.siden çıkan eken. Hazır ne işte bu oldu? 1, 2, 3, 4.si boptu. Hazır bunu bilen bir hıl bugünü geçeceğim. Ot kısalamın. Çünerle bu oldu da bu oluyum ben. X kılamız. Yine bir adam 2'de. Solbükten kinge teşke kırıp oradan çıkar valamızı. Bunu sizce sintifon sögenmen ayağda turuşman şuna kabul edi. Boş durgan için ben bu ya bir olayrı sel nama bop durup da kışarı oturup da sel boş rağam tokuyum hemen. Kattım toksiyle elbette krasofka diye turadı yu. Kattım rağ toksiyle ki sel kiçi rağ kolatı boş rağ tokudum. Ayağda turuşman amına kabul edi. Hazır ben bunu bağışlarına otkızı bunu gem sintifon sögenmen. Mana krasovkamiz oxirgi holi mana shunaqa ikkalasiga ham sintifon solib to'ldirib oldim. Juda ham shirin, modniy bo'lib chiqadi. Ham issiqqina tutadi oyog'ini. Bugungi videomiz shu yerda tugaydi. Xohlasanglar men bu yerga belgilab qo'yishimda qizil ip bilan Nike belgisini yoki Adidas belgisini qilsanglar ham bo'ladi. O'ng chapini ayirish uchun ham masalan o'ng oyog'ini bu yog'iga chap oyog'ini bu tarafiga qilsanglar o'shani o'ng chap ham bilinib turadi oyog'ini pinyatkalarda o'zi o'ng chap bo'lmaydi bir xil bo'ladi shunaqa bugungi darsimiz shu yerda tugaydi video yoqqan bo'lsa like bosishi kanalimga obuna bo'lishi va albatta o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni iltimos qilib qolardim keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar